Гостиница lar endi misol hamma 50 ta 60 ta odam kelsa, men imkoniyatim, to'g'risini aytaman, hammaga yetmayman. Men katta sharoit 50 qilyapman. 60 emas, mani гостиница mni sizni ko'taring. Endi Man eshitib turgin, endi gapni eshitib turgin. Yo, endi misol eshitib turgin. Men tug'ilgan kunimda shunday haq bermoqchiman. Maza qiladi kelgan odam, qancha расход qiladi, boshqa qiladi. Gap unday boshqada emas. Men o'zim kelsanglar ko'rasizlar, aytasizlar o'zlaring. Гостиница lar sen kelayotgan kunlaring bayram yo'q, mana kecha tugadi bayram. Dubayda katta bayram bo'ldi-ku, men ko'rsatdim ham ko'chalarda. O'sha bayram kecha tugadi. Гостиница lar tushdi narxlar. 70 dollar, 100 dollarlik гостиница. 70, 60 dollar гостиница kuniga. 1000 dollar, 50 dollar, 500 dollarlik гостиница yo'q hozir. Yo'qmi? 100 Onangni dollar oldidan, Dubayga qarang. ey, Sardor. Mana гостиница ngizni oldida 100 dollar Onangni гостиница bormi? Onangni oldidan xona Bor. oda bizaga 3-4 kishilik. Dilshod aka, zo'r. Foizcha foizcha bo'lsa ham farqi yo'q, pulni ahamiyati yo'q. Zo'r bo'lsa. Akajon, men aytmoqchi bo'lganim, Dubayda bayramlar tugadi. Гостиница lar mana kuniga 1000 dollar, 500 dollar emas hozir. Arzon. Normal 70 dollar, 100 dollar. Ikki kishilik xona 100 dollar, 70 dollarlik. Meni yonimda гостиница bor. Buni ham kattasi meni og'aynim. Tushunyapsizmi? Shuni telefon qilaman, bo'ldi. Любой payti bron qilib, любой payti xonada muammosi yo'q. Kelib mana shu yonimda turaverasizlar. Mana shu yoqda 2 kun oldin kelsa ham, 1 kun oldin kelsa ham yordamlashib endi. Yaxshi, endi yaqinlar ertachi keladi-da. Yaqinlar ertachi keladi, to'g'risi. Prava Xizmati bo'ladi, misol. San u yoqda, man bu yoqda tug'ilgan kunim kutib o'tirmayman-ku. Soat Shunday. qachon 7 bo'layotgan deb. Yo, shahri aka, endi bularga aytmang. Ha. Bitta Zakonni спорткар olib kelib qo'yganman, спорткар. Endi yigit kishi mashinaga qiziqadi-ku. Ne? 2 kun shunday tog'alar bilan ikkita спорткар bilan shunday chiqamiz cho'lga. Shunaqa drift qilayotgan joylar bor, aka, onasiga Makrarenlar, Lamborghinilar bor, tutatib balonni yoqamiz uni esiga tushadi. Tamam, tamam. Tushunyapsizmi? Ha. Maza qilamiz. Bo'lamang. Moshinani aytyapsan-da. Да, да. Tamam, tamam, tamam. To'rt oyoqli, ikki oyoqlisi ham bor ekan. Ha, Zo'r. to'rt oyoqlidan keyin ikki oyoqli drift qilsak, unda ham zo'r bo'ladi. Keyin Unda ham zo'r bo'ladi. Kunduz kuni to'rt oyoqli drift qilamiz, kechga ikki oyoqlilarini drift qilamiz aka. Bo'ldi, tamam, tamam. Yi, yi jo'lim. Yerimiz oshib. Yi. Urdi, urdi, urdi. Ana, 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 ana. Ana, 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 ana. Bunga men chidalmaydim, tog'alar. Uzr, tog'am, men bunga chidalmaydim. Men bunga chidalmaydim. Do'stlar, men qo'pol qilib aytsam ham, kibrlilik emas, katta pisalli, kuchli emas. Haromi bir sotqin boqishdan charchadim. Men do'stlarimni chaqiryapman. Do'stlarimni chaqiryapman. Sizlar kutmagan odamlar keladi. Sizlar TikTokda oldin ko'rgansizlar, hozir ko'rmay ketgan odamlaringgacha keladi. Kimlar keladi o'sha kuni syurpriz. Ko'rasizlar. Xudo xohlasa ko'rasizlar. Men kuchuklar chaqirib, kuchuklar boqishdan charchadim. Erta mana bu yoqqa non tuzimni yeb, orqamdan O'zbekistonga borib olib, onangni sikaydi, meni so'kayotganlardan charchadim. Men dushmanlar kerak emas menga. Sikaman bular chaqirib, boqib qornini semirtirib. Ye, qo'ttag'imni ko'rsin unaqa atmosfera ko'rguncha ular. Qo'ttag'imda mana shuni chiqarib qo'yaman, shular ko'rsin. Ma, do'st dushman ko'rsin. To'g'risi, dushman nima kerak bizga? Dushman boqib. To'g'ri, charchadinglar dushman boqib biladi. Ye. Aziz azizlar 11da tushadi-da, 11da tushadi. Aziz kim Gucci. bilan boryapti? Aziz Nurbek bilan братишка si, o'zini tug'ishgan ukasi bor, u bilan yana kim? 4 kishimi, 3 kishimi kelishyapti ular. Guchini ham olib kelingan, bu ham biladi, ko'rishmaganman Guchi bilan bu 2 yildan beri TikTokda tanishimiz, ko'rishmaganmiz. Kelsin bir maza qilsin, gulat qilsin jalab Dubayda, maza qilsin biladi. Guccining o'zini hayoti bor-ku. Mandan so'rab ish qilmaydi. Endi biz so'rayapmiz-da, kelsin deb. Kelay Guchi, bu onasiga o'layotgan. Да, xudo xohlasa, nasib qilsa boraman. Ayi ketyotgandi kecha, ayi bilan gaplashuvdik. Ayi ketyotgandi. Ayi rostdan boryaptimi? Rost bilmayman. Kelaman dedi, men o'sha kuni urishib qoldim, yig'lab yig'lab o'tirgan ekan, bilmasam. Yo'q, kecha Kelar, mani kelar. efirimga kelib gaplashdi. Bora Mister Bro, uzba bratan, rahmat. Ana shuni kemani o'rtaroqqa borgan payti agar uxlab qolsam, mani turg'izgining. Onangni sikaydi, oyog'iga bir 100 kilolik tosh bola suvga tashlayveraman onangni sikaydi. Aka, Aka, misol, hali hech qaysi TikTokda tug'ilgan Mana, kun mana, mana.